Do'stlar, roliklarimizga befarq bo'lmang. Imkon qadar like bosing, obuna bo'ling. Zero sizning har bir likingiz va fikrlaringiz biz uchun katta ahamiyatga ega. Biz bundan energiya olamiz va sizlarga yangi roliklar taqdim qilishda davom etamiz. Qolaversa, oddiy like bosib kanalni o'sishiga va rivojlanishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Sizlarga yoqimli tomosha tilagan holda mo'jizaviy dunyo kanali. Idroksiz, berahim va xarob ko'rinishdagi sizni tirik jasad bo'lgan va sizni ishga urinayotgan zombi qiyofasi haqida har bir inson eshitgan. Zombi faqat kitoblarda, o'yinlarda va kinolarda bo'ladi deb o'ylaymiz, lekin ular hayotimizda ham uchrab turadi. G'ayrioddiy bir qabilaning a'zolari buni yaqqol misoli. Bugungi qiziqarli lavhamizda zombiga aylanayotgan ajoyib aborigenlarni va nima sababdan zombi oxir zamon haqiqati ekanligini so'zlab beraman. Demak, assalomu alaykum, ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Mo'jizaviy dunyo e'tiboringiz markazida. Yangi Gvineyada aholisi 20 mingta bo'lgan Fori xalqi istiqomat qiladi. Dunyoda ko'plab uchraydigan oddiy qabilalardan biri, lekin Fori qabilasini zombi qabilasi deb atash mumkin. Ushbu qabila a'zolari qabrdan qayta tirilmaydilar va tunda odamlarga hujum qilmaydilar, lekin ular haqiqiy zombi singari inson miyasini iste'mol qiladilar. Uzoq vaqt davomida aborigenlar orasida diniy marosimga bog'liq bo'lgan odamxo'rlik tarqalgan bo'lgan. Aborigenlar bir-birlarini iste'mol qilganlar va eng asosiysi insonning miyasini suyuq qismini iste'mol qilganlar. Bu albatta qo'rquvga soladi. Diniy marosimga bog'liq bo'lgan odamxo'rlik natijasida ular o'ta xavfli bo'lgan kuru kasalligiga chalinganlar. Bu kasallik insonning asab tizimini va miya faoliyatini ishdan chiqaradi. Ushbu kasallikka chalingan insonning miyasini iste'mol qilgan qabilaning boshqa a'zolari ham ushbu kuru kasalligiga chalingan va zombiga aylangan. Shu bilan bir qatorda kasallikka chalingan insonda bosh og'rig'i, holdan toyish va changak akashak bo'lish kuzatiladi. Shiddatli bosh chayqash sababsiz ko'rishlar ham shular jumlasidandir. Shu bois kuru kasalligini qahqah kasalligi deb ham atashadi. Kasallikning so'nggi bosqichlarida inson miyasi gubka singari bo'lib qoladi. Markaziy asab tizimi butkul ishdan chiqadi. Inson o'zini boshqara olmay qoladi va o'zini xuddi haqiqiy zombiday tutadi va taxminan 1 yildan so'ng vafot etadi. Kuru kasalligiga davo yo'q. Qabila o'tgan asrning 50-yillarida odamxo'rlikka berilganligi bois bir necha yil davomida mingga yaqin aborigenlar halok bo'ldilar. Baxtga qarshi hozirgi kunda Fori qabilasi orasida zombiylar kamaygan. Ushbu qabila diniy odamxo'rlikdan bosh tortdilar, ammo-lekin hozirda ham kasallikning alohida belgilari o'zini namoyon qilib turadi. Sabab kasallikning inkubatsion davri 30 yildan ortiq muhlat davom etishi mumkin. Nafaqat kuru kasalligi odamlarni zombiga aylantirishi mumkin. Zombiga aylanib qolishning boshqa yo'llari ham bor. Bundan tashqari sayyoramiz zombi oxir zamona xavf ostida turibdi. Keling, bunday holatlarga nimalar olib kelishini ko'rib chiqamiz. Harakatlanishdagi muammo titroqqa keluvchi mushaklar va aqli zaiflik. Kinolarda va video o'yinlarda aynan shunday belgilar insonlarni qo'rquvga soladi. Aynan shunday holatlar quturganda ham sodir bo'lishi yana ham qo'rqinchli. Quturish dunyodagi eng xavfli kasallik. Ko'plar quturish inson jahildorligi va og'zidan yerga tomib turgan ko'pigi bilan ifodalan deb o'ylashi mumkin. Aslida bu holat juda ham jiddiy. Bu kasallikning davosi yo'q. Kasallikning belgilari insonda paydo bo'lgandan so'ng qutqarib qolishning imkoni yo'q. Tarixda quturish kasalligining oxirgi bosqichida davolashga urinishning ikkita holati qayd etilgan. Aynan shu ikki holatda ham olimlar juda ko'plab muammolarga duch keldilar. Shu bois quturishdan vafot etish 100% tasdiqlangan deb aytish mumkin. Quturish kasalligiga chalingan odamlar harakatlanish muammosiga uchraydi. Idroksizlikka uchraydi, u ovqatlana olmaydi va suv ham icha olmaydi. Yutish xususiyati yo'qoladi, alaqsirashni boshlaydi, quvvatdan qoladi yoki boshqalarga tashlanadi. Agarda hayvonlardagi quturish holatini aytadigan bo'lsak, quturish kasalligi so'lak yoki qon orqali o'tishi mumkin. Agar sizni quturgan it, ko'rshapalak yoki shu kasallikka chalingan boshqa bir hayvon tishlab olgan bo'lsa, zudlik bilan emlash jarayonini amalga oshirish kerak. Shunday holatda sizni qutqarib qolishi mumkin. Agar siz davolanmasangiz, siz haqiqiy zombiga aylanishingiz tayin. Albatta, bu holat uzoq davom etmaydi.
Olimlarning ta'kidlashicha, quturish kasalligi og'ir kasallikdan surunkali kasallikka o'tishi mumkin. Bunday holatlarda kasallikning o'limga olib kelish holati keskin kamayib ketishi mumkin. Lekin kasallikning belgilari kuchayishi mumkin va shunda odamlarning tashqi ko'rinishi va o'zini tutishi haqiqiy zombiga aylanadi. Kasallik tez tarqalishini hisobga olgan holda bizlarni zombi oxir zamoni kutayotganligi aniq. Oxir zamon boshqa ssenariy ko'rinishda ham kelishi mumkin. Bunday versiyalarda miya parazitlar bosh rolni o'ynashlari mumkin. Eng mashhur parazit Toxoplasma. Bunday parazitlar asosan mushaklarda bo'ladi. Olimlar ushbu parazitni o'rganib chiqdilar va aniqladilarki, bu parazitlar zombi effektiga egadirlar. Kalamushlar ustida o'tkazilgan tadqiqotlar davomida aniqlandiki, parazit ularning harakatini boshqarayotganligini. Natijada kalamush mushukdan qo'rqmay qoladi va hatto oziqa bo'lishni bilgan holda mushukning yoniga borish ham mumkin. Kalamushlar zombi singari o'z harakatlarini boshqara olmaydilar va jahldor bo'lib qoladilar. Nimaga degan savol tug'ilishi mumkin. Sabab mushukka oziqa bo'lib uning tanasini va ongini egallab olgan parazit mushukning qornida ko'payish uchun albatta. Kalamush va odamlar o'z tana a'zolari bilan ko'p jihatdan bir-biriga mos ekanliklari olimlarni qo'rquvga solmoqda. Demak, parazit bizni ham zombiga aylantirishi mumkin. Kasallikka chalingan insonlar mushuklarga hamla qilish yoki hayvonot bog'iga borib, sher yoki arslonga oziqa bo'lishi albatta amri muhol. Shunga qaramay, parazit inson shaxsiyatiga qattiq ta'sir ko'rsatishi, uni paranoyikka aylantirishi, qo'shimcha tarzda uning harakatlarini susaytirishi va vahima qilishga moyilligini oshirishi mumkin. Og'ir hollarda bu shizofreniyaga hamda o'z joniga qasd qilishga olib kelishi mumkin. Endi o'zingiz tasavvur qilib ko'ring, agar dunyoni toksoplazma pandemiyasi bosib olsa, nimalar sodir bo'lishini. Neyrotakslar. Zombilarning eng asosiy ko'rinishdan biri bu tentaklik. Bilasiz, zombilar aqlli emaslar va neyrotoksinlar insonni ham zombi singari idroksiz jonsotga aylantirishi mumkin. Bunday tajriba 19-20 asrlarda Gaitida keng ko'lamda qo'llanilgan. Mahalliy shamanlar ikkita kimyoviy moddalar yordamida zaharli tikon qorinli baliqdan olinadigan tetrodotoksindan foydalanib, jabrlanuvchining asab tizimlarini toliqtirganlar va koma holatiga olib kelgan. Zaharli modda insonni idrossizlikka va ishonuvchanlikka olib kelgan. Bunday holat o'ta xavfli va shu bois ayrim bir odamlar halok bo'lganlar. Tirik qolganlar bo'lsa itoatkor va idroksiz zombilarga aylanib qolganlar va so'zsiz shamanlar va boshqalarning talablarini bajarganlar. Bularning bari insonlarni idroksiz qulga aylanib plantatsiyada ishlashlari uchun qilingan. Vafot etganlarga keladigan bo'lsak, bunday tajriba oqibatida Gaitining ayrim bir aholisi komaga tushib qolardi va ko'p hollarda bu haqda bilmas edilar. Va qabrga olib borib ko'mganlar va komaga tushganlar oradan birinchi kun o'tib, og'ir ruhiy holatda qabrda o'zlariga kelganlar. Shundan so'ng ular zombi bo'lmasa, unda kim? Zombiga aylantiruvchi dorivorlar va o'simliklar bu o'tgan asrlarda qoldi. Neyrotoksinlar natijasi zombi oxir zamoni bo'lmasligi mumkin. Balkim neurogenes natijasida bo'lishi mumkin. Rivojlanib borayotgan fanlar natijasida olimlar inson hujayralarini yangilashni yo'lga qo'yganlar. Neurogenes texnologiyasi miyaning o'lik hujayralarini tiklab, yangilarini yaratishi mumkin. Shunday qilib insonni qayta tiriltirish. Albatta, bizning miya tuzilishimizda bo'lgan bir narsani hisobga olish kerak. Bizning hissiyotlarimizni boshqaruvchi barcha miya hujayralari, xotira, ong, mantiqiy fikrlash va boshqalar miyaning yuqori qismida joylashgan. Miyamizning ichki qismida sezgi hislarimiz joylashgan. Birinchi navbatda miyaning yuqori qismi o'ladi va so'ng ichki qismi. Agar olimlar insonni neyrogenes yordamida so'nggi hollarda qayta tiriltirsalar, u hayvon singari hissiyotsiz bir jonsotga aylanib qoladi va u jamiyat uchun o'ta xavfli bo'ladi. Sabab u o'zini zombi singari tutadi. Kelajakda texnologiyalar va fan yanada rivojlanishi mumkin va shu bois bir necha 10 yillardan so'ng neyrogenes zombi oxir zamoniga olib kelishi mumkin. Yanada uzoqroq kelajagimizda nanobotlar, zarrachaday mashinalar insoniyatni halokatga olib keladi. Futurologlarning aytishicha tibbiyotning kelajagi nanobotlarga bog'liq. Ularning fikriga ko'ra, inson hujayrasi hajmiga teng nanobotlar inson organizmida sayohat qilib barcha shikastlangan a'zolarni tiklasha, tana egasini barcha kasalliklardan va qarishdan saqlash mumkin. Nazariy jihatdan bunday holat umrbod hayot kechirishga olib keladi va esdan chiqarmaslik kerakki, nanobot bu ishdan chiqishi mumkin bo'lgan mashina.
agarda biron bir nosozlik yuz bersa, aksincha nanobot tana egasini halokatga olib keladi. Bundan tashqari nanobotlar ustida tadqiqotlar olib borayotgan olimlarning aniqlashiga ko'ra, tana egasi halok bo'lgandan so'ng ham bir oy davomida o'z ish faoliyatini yo'qotmaydi. Insonning o'zi yo'q, lekin nanobotlar harakatda bo'ladilar. Shuningdek, olimlar aniqladiki, nanobotlar o'zlarining shaxsiy asab tizimlarini yaratishlari mumkin. Demak, ular tana egasi halok bo'lgandan so'ng tanasini boshqarish uchun miyadan foydalanishlari mumkin. Boshqa so'zlar bilan aytganda, vafot etganlar qayta tirilishi mumkin va tana abadiy emasligi hammaga ayon. Shuning uchun nanobotlar o'zlarini saqlab qolishin yangi tanaga ko'chib o'tadilar va halok bo'lishdan oldin bir nechta nanobotlar yangi tanaga o'tish uchun sog'lom jablanuvchini tishlab olish kerak bo'ladi. Hozircha bularning bari nazariy yondoshlar. Lekin futurologlarning ta'kidlashicha oradan 50 yil o'tib bari aynan shunday ko'rinishda bo'lishi mumkin. Balkin biz keng ko'lamda nanobotlar qo'llanadigan vaqtga qadar yetib bormasligimiz ham mumkin. Ammo lekin zombi oxir zamoni yaqin yillarda sodir bo'lishi mumkin. Bunga virus sabab bo'lishi hozir kunga qadar aniq bo'lib kelayotgan holat deyilmoqda. Lekin olimlarning fikri ko'ra, haqiqiy oxir zamonga birgina patogen emas, balki bir nechta viruslarning qorishmasa mutatsiyaga aylangan virus olib keladi deyilmoqda. Noaniq virus yuqorida aytib o'tilgan barcha belgilarga ega bo'lgan zombi ko'rinishini beradi. Amaliyotning ko'rsatishi, agar virus ishga kirishsa, zombi tez tarqaladi. Koronavirus butun dunyoga tarqalish uchun atiga 1-2 oy muhlat kerak bo'ldi. Demak, zombi virusi tarqalish uchun ham ko'p vaqt kerak emas. Hozir hamma o'z muammosi bilan va o'ylaymanki, zombi oxir zamondan qutulib qolish borasida kam odam fikr yuritadi. Ko'rib turibsizki, bunday oxirat bo'lishi aniq. Shuni ham qo'shimcha qilmoqchimanki, bularning bari qiziqarli ma'lumotlar. Oddiy qiziqarli ma'lumotlardan siyosiy, global, diniy va oilaviy muammolar yasash shart emas. Bugungi dasturimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Qandaydir fikrlaringiz bo'lsa, kommentariyda yozib qoldiring. Keyingi videogacha xayr, salomat bo'ling.